olacak. İşte bu, işte şimdi. Hozir viloyatda eshigini tegidan o'tib ketyapmiz desam, mozorga qarab. Xohlasang viloyat chiqib. Amal chaqirmadi, ovora qilmadi. Hali bavram ko'rsamiz, sportga boramiz. Mana biz Dilmiro sindoshimizdan uyini oldiga keldik. Uni ham chaqiringiz, mayli. I yana Said sindoshimizdan uyiga keldik. Mana yo'lda Matliba sindoshimizni ukasini ko'rib qoldik. Endi viloyatni ko'rdik. Mana. Hozir mana televideniyadan odamlar kelibdi. Mana yo'llarni qaraylar, dabdalaligini. Mana yo'llarni qaraylar, dabdalaligini. Bunaqa chiroyli yo'l hech qayerda ko'rmagansizlar. O'shanga mana televideniyalar ham turibdi odamlar yig'ilib. Mana ertaga televizorga chiqishadi. Mana shu yo'llarni to'g'irlab beringlar. Mana shu odamlar o'tishga qiynalishyapti. Yo'llarni qaraylar, dabdalaligini. Hamma yoqda yo'l shu ahvol. Zan tarafda ham shunaqa, mana bu tarafda ham shunaqa ekan. Hozir televideniyadan odamlar kelishyapti. Kelishibdi. Olishyapti o'shani.